أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم محترم برادرلر kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi video lavhamizda vasvasa kasalligini shar'iy davolash usulini bayon qilib beramiz. Vasvasa insonni qiyin ahvolga soluvchi kasallik. Bu kasallikni oldini olmasa, afsuski kishilar o'z jonlariga qasd qilishgacha boradilar. Bu albatta islom dinida harom amal, ya'ni eng og'ir gunoh. Chunki Allohning qadariga rozi bo'lmaslikdir. Bu kasallikni Allohning kalomi bilan davolash mumkin. Qur'on nafaqat ruhiy xastaliklarga, balki jismoniy dardlarga ham shifodir. Bu narsa asrlar davomida tajribadan o'tkazib kelinadi. Dardni beruvchisi ham, oluvchisi ham Alloh taolodir. Ammo turli sabablarni joriy qilib qo'ygan. Kimki ixlos va muhabbat bilan oyatlar ta'siridan foydalansa, unga albatta shifo bo'ladi. Jumladan vasvasa kasalligiga Qur'oni Karimning Mu'minun surasining 97 va 98 oyatlarini ko'p o'qing. Oyat budur. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Va qur robbi a'udhu bika min hamazatish shayatin va a'udhu bika robbi an yahdurun. Sadaqallohul azim. Bundan so'ng ushbu duoni 100 marotaba o'qing. Duo budur. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghif. Bu oyat va duolarni ixlos bilan o'qib, shifoni Allohdan tilaymiz. Vallohu a'lam. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.